sığınıp dursa, anta oğlunu korkusam qandaq bo'lur. Men sizga aytib qo'yay, tajriba qat'iy to'qimayman. Senin ballan bir etenme aras gibinne, sen nimişme yaratmaysa tac gibinne. Senin ballan bir etenme aras gibinne, sen nimişme yaratmaysa tac gibinne. Üzmeylence kart koyup kırılaşne, hayalleri tepim aldım hacı gibinne. Üzmeylence kart koyup kırılaşne, hayalleri tepim aldım hacı gibinne. Devrimiz to'g'ri ko'ramdi. Qo'limizni saqlashda tarsalık saq. Etinga devrimiz to'g'ri ko'ramdi. Bacha, biz o'qigan fanniy darsliklarda navrni navrga chetish bu fanni qoida xiloflik deb aniq ko'rsatgan tursa. Ha, fanni ilmida mo tojgulni Odiljon to'lqimisin debdim ha? Astagfirullah ya, qamacha. Agar navrni navrga chassa, uningdan tug'ilgan bola tabiiy urtashlik kesili giribdor bo'ladi deb hamma kitobni ko'rsatyapti-ku. Urtashlik kesili. Amacha siz yana tushunmayapsiz. Men sizga texnik aniqroq qilib so'zlab beray. Tibbiy ilm butun dunyo miqyosida shundoq bir haqiqatni muayyanlashdiki, u bo'lsa navrlarning ersi moddasi 8 dan 1 o'xshash bo'ladi. Şuna yoshirin yo'l bilan naslga tarqaladigan erz kasalliklarni ilib yotgan navrlar, garchi kasal bo'lmasimi, o'zaro to'qisa ularning farzandlarida erz kasalliklarni paydo qiladigan moddalar birishdi. Voy, bo'ldi. Men sen kitob o'qib bermagin ha. Ahvoldan qaraganda maktabda ishqinglarning to'y qilmasligini o'rgatibdi-da. Tova. Mundaqligini bilgan bo'lsa, bizlar doktorlik maktabga o'tmaskanmiz. Hammacha, siz texnik tushunmayapsiz. Urug'tashlik kesilning zoti qandoq bo'lganligini siz bilamsiz. Hey, men doktorlik maktabda o'qimasam, men uni nereden bilay? Hammacha, unda olsa men sizga texnik aniqroq tushuntirib beray. Agar navrni navrga chassa, uningdan tug'ilgan bolaning burmaymoq og'zi puchuq. Şu asqoq, birisini qo'lchilar ko'z olg'a chiqadi. Jinim Hammacha, men sizga texnik aniqroq qilib tushuntirib beray. Urug' tashliq kesildi, tug'ma illat bektola. Urug' tashliq kesildi, tug'ma illat bektola. Saqqaymig'i qo'ymitas, kar qilmaydi ishtava. Saqqaymig'i qo'ymitas, kar qilmaydi ishtava. Tennevici qo'chaqdek, beshi yo'g'on qopaqdek, bo'yni zilva sapaqdek, qo'sqi yo'g'on dombaqdek. Xudoyim, qulog'im gaz, anlamadan bu gapni. Xudoyim. Qanday Hammacha, endi o tushungansiz? Madadaga. Ey, buning hammasi yolg'on gap. Nima? Nima deydi? Astagfirullah. Shuncha tushundisam hammasi yolg'on deyotgani qaranglar. Men sana deb beraymi? Men seni doktor bo'lmasam, sendan obdan rahmat tushunman. Qani? Meke. Qani depaqni? Ayol kishi 2 qat vaqtida to'shqonga qarasa bolasi puchuq bo'ladi. Nima? Shaparanga qarasa bolasi qor bo'ladi. Boyqidak meyip odamni sang'oshash do'risa, zo'ng'atsa bolasi meyip bo'lib qoldi. Qandaq? Men bilmam ekan. Esetsini doktor bo'lib qolganim. Qilvatqinni qara. Of. Hammacha, men qiziq gapiribsiz. Men sizdan bir savol so'rab baqay. Men Urumchiga mengashdan burun maymun achamni o'g'lingiz Hasanjonga olib berman deb doktorxonaga olgan doktorlar nima dedi? Bu ikkisi bir navr ekan, bularni chetishga bo'lmaydi. Keyin pushaymon qilsangiz uni budolar. Chatdan alqot qanday bo'ldi? Ana, tug'ilgan bolasi mayib tug'ildi. Shu vaqtda maymun acham to'shqonga, shaparanga, kilaga qarganmidi? Balkim qarab qolgan bo'g'aydi. Bo'lmasa bola hargiz undaq tug'ilmaydi. Hozirkini maymundan 2 qat, bugun atligini vaqt qoldi. Hozir shaparang to'shqonga zotli qarmaydi. Kunduzi kunga qaraydi, oqshomisi oyga qaraydi. Men sana deb qo'yay, bu da tug'ilgan bola oyda chiroyli bo'lmaydigan bo'lsa, mush qulg'imsan kesib berman. Hammacha, sizning bu gapingizning qilchi ilmiy asos yo'q. Nima? Ilmiy asos yo'q? Asos yo'q. Men gap qilsam feliq asos tushdi. Men gap qilsam tushmanda, ha? Hammacha. Hukumat hamma kitobni temshirib chiqarganmi? Hammacha, nimanda gap tushunmaydik sizlaymi? To'g'ri, men tushunmayman. Men hech narsa tushunmayman. Men saroq xotin tushunmaydigan. Men qanday xotin hech
mektepte okuyotgan vaqtimizda. Aha, mektepdeki herhangi balga hacıxanın birini tep bapsa, uqtun. O Hacıgöl degan ma Tajigölning yaqin do'sti bo'ladi. Tajigölning yurayotgan loyiqi Foziljaminning yaqin og'aynam bo'ladi. Ha? Uy. Tajigül loyiq deb oldimi? Ha? Tajigölning loyiqining ismi Foziljan bo'ldi. Voy Xudoyim, men qanday qilaman? Amacha bo'ldi, chichimning o'zingizni besvening bo'ldi. O'ylab beklar loyiq qiz olmadi deb biqaraq loyiq topamdi, ha? Amacha, hozir o'zra sinishib to'y qilish degan bu nikoh qonuniga uyg'un tursa. Hey, nikoh qonundimi? Qiz bola besh qaygan, oyga tayga yeb yurib loyiq deb bason deganmi? Gapmi bormi ekan? Ha? Endi qanday tushundiraman? Amacha, men sizga aniqroq so'zlab beray. Bo'ldi. Bu to'yni qilsanglarmi qilsizlar, qilmasanglarmi qilsizlar. Biz sizlarning mushtaqlig'inglarni bilib, Allohga biz ishni pishirib qo'yamiz. Amacha, unda joyillik qilmang deyman. Bo'ldi, man, yo'lingga mangina. Amacha, men Mang davatimi? Adil aka? Opa. shuncha gap qilsa Nima gapiribdi? Opa, siz meni chaqirib tutgansiz. Men qilgan gapingiz bormi? Senin balam, tug'ib cho'nqigan onaning o'zi qiziq gapi bo'lmanda balam. Opa, shuning uchun men ruxsat so'rab keldim-ku. Ahvoldan qaraganda sening men gaping yo'q, o'xshamadi jinim balam. Opa, ko'nglingizni buzmang. Meningcha sizga gapim bor. Bugun akşam televizorda shunday bir yaxshi numar berdi ekan. Ikki oila birlashib televizor ko'raylik. Uningdagi yaxshiroq bir paraqlish bo'laylik deb keldim. Ma'qul balam, ma'qul. Televizor bo'lgan ekan, ikki oila birga o'tirib ko'raylik. O televizor nomerini ismi nima ekan? Markaziy televiziya stansiyasida yaqinda ishlagan. Men bir navri akam bilan to'y qilmasam bo'pti ekan degan nomer ekan. Ha? Markaz televiziya stansiyasimi? Adiljanni Tojigulni to'y qilishi qarshimi ekan balam? Yo'q, opa, siz xato o'ylayapsiz. Hozir mamlakat bo'yicha navriga chopmaslik, sifatli tug'ish to'g'riliqcha aktiv tashviq qilyapti. Bo'ldi, sizlar nima deysanglar, sizlarning gapinglar oqidi. Adil qopab, ma kitobda mondaq desa, sen qopab markaz televiziya stansiyasi mondaq qilinglar desang, ha, markaz televiziya stansiyasi Oysxonga qarshimi ekan? Ha? Butun dunyoning hammasi Oysxonga qarshimi ekan? Men endi qo'rqmayman. Buning hammasi ko'p o'zi. Jinim opa, siz nimada ta'tillik qilaverasiz? Sen ta'tirmi, men ta'tirmi? Tapaqa. Markaz televiziya stansiyasining qizg'ali besh qaygan, oyga tayga yer yurib loyiq deb bason deganmi? Nomeri bormi? Ha? Jinim opa, nimalarni da'vatsiz? Sen nima da'vatsan, men nima da'vatman? Men mehmondek gap qilmasam, meni do'ppamga jidsilib, okamni burtiq chaltizatib qaranglar bularning. Bo'pti. Unda xo'schi, men yotog'im qaytib ketma. Navbatsan? Ha? Navbatsan? Qo'y, sen meni bolamsan. To'g'ri deysiz. Men sizning bolangiz. Lekin turmush yo'limni bir taraf qilish, u mening o'zimning erkinligi. Eğer şu Allah çıkıp geçsen mi sen benim kızım? Senin tapkının hesap emez, benim tapkınım hesap. Canım opa, sen bizim boynumuzda mı bağlayamayısın? Yoluna koy kızım sen tek, aklımda sanma izlet, ayrılmasam ben şu anda. Felek bile emek, göğüs ile tünek, yağ ile börek. Neyimi bozsan yürüsün, parmayım felek. Ağlanıcım, bana yaramaz, sen tapkan sol tek, kütletsin yaşını, ucu kaynemek. Ben amcayı bulmayım, işim gel bozak. Kulak şuma, ağzına testek. Ben gideyim. Ben yatağımı kayıtıp gideyim. Ya Allah, ya Allah. Vallahi karnım değdi, vallahi karnım değdi. Opa, canım apa. Tas kattım unutup kaldım. Bir demden keyin bir sigili sizle paranlaşmakçı. O kişiye bir hürmetlik kıp şey var yana. O kişiye elik kıpısını. Mam, yolun koymam. Kanda kılsın ve özlem belimi. Ya Allah Hudayım. Hoş apamla mizahsımız kanak mı kılarmız? Kutladım ha.
Tova, tova. Bugünkü zamanla yaşlarını karmandağım. Tızlı sanmış o, vakır sanmış o. Ya edepli bilmigen ya insaplı. Bu eliqi, layıqı, fazlıcan degen değil. Öyle çıllap koydum, neyine? Bir hürmet qımdaydı atıqı. Vay bile! Vay bile! Vay bile! Vay dadısı, yani nem bolla? Belimnin konu ağırlık yanı kozgaldı Aysha. Kes, ottasın, Vay. ottasın. Vay can. Munda ottasla. Vay. Astırak. Vay, maya, matrak. Vay. Vay. Asla mucuk koyam dikin desem bazgandaki muştumalı uruvatı da. Ayshan ben eli öyle yazsam müşahit bir sıl takallaştırma. Kim o? Vay kim boldu? Tacigül. O bir layık deyip battı oklama. Uftum ben köyde hili cahidi balıyken. Üyi, sılta körp ölgürlüm attığı. Hem de tolu açığınla yaman kılmanla. Tünü gün ağacıkam ne mi dedi? Obdan ittifaklaşıp, emleşip obdan ötenler durgam. Ekin oturan mı verdi? Kim? O balının ismi Fazılcan iken. Bugün saat 11'de bizden öyle gelip sizinle köreşmek için oldu. Üyi, numus kılmaymış öykülemdike. Onda kadar öykü, koğul üttiler. Hay. Bunda kısak bulmaydı o. Edem degenin öykü edem kilidi. Bir edemden öykü bir edem kelse. Elbette kaide olsun kılıp obdara küçük doğru kilidi. Biz eğer kızımızı özden tapkan layık beğenmesek, o layık epkatsa. Onda kadar kemeli kızın apkaçıdığın peşi 10 iken, Osman çıksa tapın edin, yakırız kokulsun tat çıkarına. Ya Hazret. Ayshan emdi açığınlığa hayverenler. Eğer o Fazılcan degen bala saat 11'de kelime deptiken, saat 11'de o özü az kaptı. Kelse, kaide olsun kılıp obdara kütüp koyaydı. Ben doktorhanığı verip, belimge bir bank koydurup geleyim. Vay bele. Kes özün tutup kütüp koyamı. Vay bele. Ya Allah. Ma toynun tayarlığını bir kulumunu 10 kılamasam, bu fazla sendeyini kaçanı saklama emdi. Kimnin mi köyüs gep kalgandığını? İyi. Riskevatı da Fazılcan degen şop kalsın yana. Ben tayarlık duyacım o. Ayshaçam dige ödül olamdı ki? Ben oğlum ben. Ottasla. Kını ottasla. Bir fazla senden gelme çok şumandı. Ayshaça, menin kilişimde haberleri var mı kandak? Haberini var. Şunu olsun saklap ottadım. Sille belki min tonumas durmumkin. Men özüm tonuşup ötey. Men Tonuymen. Bekboktan tonuymen. Belki Tacigül'ün toluk tanıştırgan. Tacigül tanıştırgan şimdi. Ayshaça, öz gibimiz kelsek Tacigül'ün nikah meselesi de men onun yürek kalbini toluk düşünüme. Sille mi onun yürek kalbini toluk düşünüşürler değil mi Ayshaça? Bir padişahım okumadı adamken bu. Hem de kandak kılamı. Tacigül'ün yürek sözleri kurup kesse ilahim. Menin kulağım hazır bu gep hoş yakmaydıkken. Hadi çay. Ayshaça, kulak da yapmasa bulmaydı. Nikah meselesi gen bir adamın ömürlük hayatıyla münasebeti çoğun iş bu. Bu gepni yap yalaması başladık hem de kandak kılamı. Ayshaç gep kılmaylık o. Ukam gepnin oçuğun desem siz benden cevap alamayız. Tazi bir cahil ayal mı mi o? Siz ne yaş girdiniz? Ben bu yıl 40 yaş girdim, 40 yaşka. He? Yaşını sorap kaldık Ayshaça. Bu yana bir
çay yedim, çay yedim. Aysqaça, Tacgulning nikah meselesi kelsek, onun diginiga ma'qul bo'lishleri lazım. Bo'lmasa, keyin pushaymay düşman bo'lib qolmasa yana. Nevrin chataman deb jahillik qilgan bilan avlodlar uchunmi yaxshi emas. Bu jihatlarda bizning beshimizda o'tgan ochiq tajriba saboqlar oz emas Aysqacha. Shunlashqa men bugun sizdan Tacgulning nikah meselesi ustida ochiqlar o'qib ketganim yaxshi. Ukam, siz xotirjam bo'ling. Siz mendan javob olamaysiz. Sizning menanda elishiniz bormi? Bu Aysqacha nima bo'ldi? Nima daqman yepishib olasiz? Ömrümde sizde padişah ıkmaydı adamı kömgen. Yokulun ha közümdün. Vay Aysqacha nima bo'ldi? Men tushunmadim go. Vay yokulun. Aysqacha, sizlar burun nevrin chetib yaxshi aqbat ko'ymabsizlar. Bunda ochiq tajriba saboqlarni yekilmay bo'lmaydi Aysqacha. Meni qalbim tushunsizlar meni. Vay yokulun davatdi men. Gapni yap-yalang'och davatsiz, gap qilmaydan qolma xotin emasman. Voy! Ne qilsiz? Yo'q, moyoq qoldi. Voy chiqing o'ylamdi, chiqing. Voy Aysqacha, qapoqda tushunmadi go. Voy chiqing davatdi men. Bo'ldi Aysqacha, bo'lmasa. Man işi, man yo'q, bana ta. Chiqing. Bo'ldi. Chiqing. Baramız çıkar kapak namıcı özü düştü hala tepki. Oylar pekinler kalayık. Muşu kıyıcı git beni kızımı layık kılalanda. Tova. Uy. Elikin nahiyemizge yeni yötkülüp gelgen. Obdırış degen bir hakim badaydı. Ben şu adamı bir izzat bakaycım o. Şu adam hiç ballına çıkması olup ki. Ben şu adamı izzat tepip, bulanın adını belgizey. Mundak mı boz giden de adamını? Hay Emre Afan, hala yo'qalan gapni qilmanglar unda. Gap bo'ldimi shuma? Voy dadasi, oldi bilan o qizni bir ko'rib baxmamlar, bek, omdan qiz bor ekan o. Voy, o'tapti ish men endi Odilning o'zi topgan loyiqini mehmon qilib o'tiramdim. Bo'ldi kelmisin. Ko'zim ko'misin uni. Voy sadigan ketay dadasi. O qiz bolamiz bilan maktabda bir qancha yil o'qibdi, ammayaga kepti. Unda qo'ygandan uni uyga taklif qilib mehmon qilib qo'ymamdiq. Ha, bizda odamgarchilik degan nima yo'qmi? Qanday gap bo'ldi bu gap qilsa? Astagfirullah. Ha, bo'pti amsa. Men ko'rsam ko'rshay, xotin. Lekin men sana aytib qo'yayki, Odilning topgan loyiqini hargiz uning qapaymayman, juma. Ha, mening ma gapim gap. Dadasi, Hacıgül'ün keldiği vaqt bo'lib qoldi. Hozirlik keldi o qiz bola. Hacıgül kelsa, uningga hört demay, chiroyli gaplashib o'tirib do'stlar. Men yugurib berib, savdaki bola u baliq osh qilayni, ha? Ha, bo'ladi amsa bo'ladi. Ha, mayada bir taq chaqtulu aka, o qiz bolama dastan taklif qilib, mundishib o'tirib turala, ha? Ha, bo'ladi. Chapsan keling, juma. Bu onasi ko'rib yiqing dedi. Ma mening o'g'limga yarab qoptimish. Astagfirullah. Ko'samdi, ko'misamdi baribir o'xshashda. Min qilmasma bizning tuqqanga yetamdi. Gul bilan, xil bilan emasmi? Endi bu Hacıgül degani bilan nima deyishib o'tiramiz ekan? Sadir ankam degan o'zingiz bo'lamisiz? Ha, men bo'laman. Tas saqitib qo'ydim-ku deyman. Bugun siz bilan pranglashib qo'yadi degandim. Ha, yo'qsa, vaqtida keldingiz. Men sizni saqlab o'tirgan. Ha, o'tiring. Hacıgül degan mush ekanda. Sadir anka,
siz taz meni yaxshi tanımaysınız deyme. Ben Adil ile bir mektepten kelgen. Siz şu Adil ile bir mektepten kelgen hiliqi. Ola tanıştırdı. Bücür tanıştırıyor sizni. Sadranka, ben bir mühim mesele üstüde siz bilen paranlaşık kelgendim. Neme işte? Adilcan'ın nikah işi doğruluk. Adilcan'ın nikah işi doğruluk? Qarğan tazı bizi qelen kızmının bu. Sadranka, bu nahayta mühim mesele. Nikah işi, ko'ngil işi depken. Nikah meselesinde Adilcan'ın ko'nglidan oylaşmay bo'lmaydi. Adil'nin ko'ngli kimga tushgan ekan? Albatta shuni apirishimiz kerakda. Vaqofkam shunda qilamiz. Qilma shopdiliga o'tiring aylana. Ya Allah, o'g'limning ko'ngli tushdi deb mush xilim nafasam bo'ldi ekanda. Izzat atmay deyotgan kipini qaranglar buning. Ukam, bu yil qancha yoshga kirgansiz? Bu yil 38 ga kirdim. 38 ga? Allah, o'g'limning kallasi aylantiribdi ma qiri qiz. Sadranka, hech gap qilmaysizmi? Ukam, men gap qilsam, mush o'g'lim Adiljanni cho'qim gap kirgizmandan ha. Mush hozirgi yoshlarning ko'zi qari bu. Ma gul bilan ozg'onni farq etmaydi ahmoq. Sadranka, Adiljanning tanlagan loyiqi bir tangdaysiz gul deb aqida bog'lagan ekan. Albatta biz mush gullarni elib cheksiz qo'shimiz kerakda. Ya Allah, to'g'ri qildim. Izzat atmasın o'zin tangdasiz gul deyotganni. Bu qizvol deganning ustidan bo'ladi. Sadranka, nevri çatqanda eplashmay qolsalar, yaqin tuqqanlar bir-biridan ayrilib ketgan ahvollar kelib chiqdi. Eng yaxshisi men mush masalasida sizdan bir aniq javob olib qaytganim yaxshi. Ukam, eng yaxshisi siz qarang. Alloh akbar. Elitin saqilib qo'yamashdimi bu tishqoq? Ajab bir to'ng odamkina bu. Ukam, siz meningdan aniq bir javob ololmaysiz qarang. Eng yaxshisi siz ancha-muncha adab, axloq degan o'rganib qo'ying ha. Sadranka, bu nima deganingiz? Nima deganimni o'zingizdan so'rang. Gap bo'z chiroyli qilmamsiz. Nimanchi xafa bo'lasiz? Ukam, mening gapim to'ng ketgan bo'lsa, afo qiling hamsa. Sizning bu boshqishingiz bo'lmasa, qaysingiz bo'ladi? Voy, qo'shqon. Voy, Sadranka, nima bo'ldi? Qo'shqon og'riyotdi. Voy. To'g'ri beraymi? Sizning to'g'ringiz paydo qilmaydi. Voy. Sadranka, emsiman qaytay. Voy, qo'shqon. Voy. Ya Allah, ecel ketmez kaldı bak qeri qiz. Ma qo'sqimning og'riqi endi saqaydi. O'ylab biqinglar xaloyiq, quruq bir o'g'limga mushunda bir qeri qiz tegaman deb kelib olsa, albatta qo'sqim og'riydi-da meningki. Aka siz barkansiz. Aysxon, nega bo'ldingiz? Voy, nega boray aka? Elqi nahiyemizga yanında yetkilib kelgan obtirishgan hokimni izlab, hech yerdan topamadim. O hokimni izlab nima ishingiz bo'pti? Voy aka, bizning elqi tojiga bir qiyirjigit deb emasmi? Allah, bayatın bizning ma uyda bo'lgan demaysiz ukam. Ma Adiljanning tepbog'ini osmondan tushgan ko'k munchaqmikin desam, nega bir qari qizni deb bo'pti emasmi? Allah, bu bizning o'zining qilliqini demaysiz ukam. Ukam, bu ballarimiz harom qoldi nima mushkunda? Voy aka, o'tiring. Nima bo'ldingiz? Aka. Ben bunun amalını deb qo'ydim. Nima amalni? Dana nima amalni? Burunqi maslahatimiz bo'yicha, bu shu oldimiz kelgan jezman bularni to'yni qilmasak aka, bizni bo'ziga deb qo'yay. Voy aka, o'tiring aka, o'tiring. O'tiring, chinroq o'tiring abi, mush oldimiz kelgan kuni. Aka. Men bog'oqlarni taqdim. Nima? Bog'oqlarni taqdim etdim? Bu qanday ish bo'ldi? Aysxon? Voy aka, bog'oqlarni taqib etsak,
Ulan toyunu kıman neymi amalı var? Vay fikam, bağıqlan taqtıb qoyup, bu işkisi unmasa, işini bu sıqanda qılımız ende, çatak kısılmış işini. Oy aka bağıqlarını taq verse, qaran, mimanla bir çıraylık toy dep keleli verirdi. O vaxtı bula beşini taş kurgan bilen mi amalı? Vay fikam, bağıqlan taqtıb qoyup, bunu unmasa, çatak çıqas qanda qılımız. Ergiz bulmadı bu işiniz fikam sizinki. Oy aka toyunun hemmi tayarlığı pütüp boğan tursa, buğday pişti, o pişti, senmiş pişmaysan da qarab durumuz mu? Ha? Ben de qarab durmayım. Ya Aysxan, fikam şundaqdı mı qaran? Estağfurullah. Vay aka bu işte siz bel koyarsanız işine tükeşkin iş o. İşkimiz kırpıda çınlı tükülü olsa, vakti bulanın piçiği suyunu kesip, loydu toktaydı. Boptu, kelin Aysxan, siz bağıqlarını taqtib etken bolsunuz fikam. Moşa aldığımız geçen bir günü tevekkülden bu toyunu kılıyamam da. Bale, işin yolu ma o. Geçen cezmen bu toyunu kılıyamam. Boldu, cezmen kılayını bu toyunu. Dada, amaca, bu zaten neymiş? Dada, biz çıkın iç butasak bir balı bu bağıqlarını ekip koyup çıkıp. Qarsak bu tacigüller ikimizde toy kılış bağıqken o. Amaca sizden bakan bu zaten neymiş? Bu bağıqlar için ben de balladan işxanan kırgızıp etken. Amaca, bu işkimizde toyuğa koşulmavatkanlığımız bilip durup, yani bizden zorlaşkınım hakkılar var. Hey, neymiş hakkımız yokken? Biz seni bekeyip çoğun kıygan jigit. Dada, toy kılış kılmaslık her kimden o yüzden erkinliği. Kurup geçsin onda erkinlik. Balı diyen ne diyor, atanı bekip çoğun kılıp, toyunu kıp koş, atanın boynundaki kərzi. Amaca, biz sizlerge bizden toyumuzu kıpıyorlar demedik ko. Hadi! Ma bağıqlar taqtımık oldu. Bu toyunu kıysan mı kılırsan, kımısan mı kılsan? Kınmaz kırdın emez. Xulap düşüyorlar. Ben bu toyunu katı kılmayman. Nime? Kınmayman? Eğer bizden gepimizde kölmeydi gelse, ma atıp alırsız kanımsa. Kara derkan gibini. Bana. Dada, siz nemi dep cölü atsız. Başı gep ağzınızda kalda mı çıktı? Sen geldin mi? Ağa, abla, biz koşulmagan işqa, bu senin nim kırgınыңla. Okam işkimiz alıp kaçak koştuk oğan. Sizler bizi baş kuram sizler. Canım abba, sizler işinin tekderdin ufqamsizlar, uqmamsizlar. Uqtum. Özün tapqan sedep muncaqını bir köydüm. Nime? Canım abba. Ağa, sizler bizni nimançımı kıynaysızlar. Oldu. Hem bu geplerini koy. Bağaklarını biz takip et. Bu toyunu cezmen kılısı. Nime? Unda hoş yok. Ben bu toyunu kımayım dedim, kımayım.
Ha? Nima? Qara mana. Qara. Aka, jurum. Ben bağaqlançı. Bağaq taqtıqanlarni o'zini taplab beradi. Jurum bo'ldi. Jurum. Jurum. Qarang buni. Dada, bunda qilsanlar zot. Hacıgül. Bo'ldi, yig'lama. Adil aka, biz bu öyle qadaq mı qilamiz? Ulan, kim bo'ldi? Sayın Kaman'ı ko'rib baqalar. Mana qarab bekmi? Voy bu nima gap bu? Voy buni kim taqibdi? Apa, kim taqtatdi? Dadam bilan G'omacan bo'lmandi. Shular bo'lmandi. Voy buni bizim ish tutmaymiz. Shu emasmi Saymaqin? Bular bizdan o'g'ilib nima bag'aq taqibdilar? Hey, men demedimmi Emrahxon? Bu ikki oilaliklar bizda odam qatoriga ko'paydi. Hey. Estağfurullah. Saymaqin, beshingizni ko'tiring ha. Bizning so'zlaydigan, mushu ishni bir taraf qildigan, qat ko'tirdigan vaqtimiz keldi. Ha, biz Aysxonning oldida qandoq qat ko'tiramiz? Voy Aysxon delemang. Men bugun bir qancha cho'nglar bilan uchrashib qoldim. Ular mushu to'y ishida bizni qo'llaydi ekan. Cho'nglar qo'llayotsa, men bolalarimiz turasi bizlar nimadan qo'rqamiz Saymaqin? Bizlarni chiqintiraydi bu qanday gap bu? Hacıgül, sizga nima bo'ldi? Bu nima? Nima qilganimiz? Hacıgül. Hacıgül. Bu bir uqishmaslik ahvol. Siz buni oldirib ranjib ketmang. Nima? Siz to'lmagan bayani qilmam. Men sizni ah ko'ngil, sof niyat odam oldimaydi debganman. Allah. Siz elini aldamchgansiz. Hacıgül. Bu to'yga ishkimiz qo'shilmayotgan edi. Siz mana shuni uqqansiz. Siz qo'shilmasiz, men o'zimda taqilib qoldim. Hacıgül. Hacıgül, ben qarag'ina do'stim. Hacıgül, men seni kona ishonchli do'stim deb ishlab yuribdiman. Seni mi ko'rib qo'ydim? Uy, bo'ldi, ishqimlarning to'yi muborak bo'lsin. Hacıgül. Uy, sizlar bes chiqib ketdingiz. Uy, Hacıgül nima deyapsiz? Hacıgül. Hacıgül. Maşallah. Estağfurullah. Kedinlar qilayim. Bu bizga nima degan bir tatquluq. Apa, Sayımka, sizlar bu ahvolni ko'rdinglar. Men Hacıgül'le to'y qilib qo'ygan. Agar sizlar bu ishni meni qo'llamaydi ekansizlar, bo'ldi zoti buni aytib ketayman. Hey bola. To'xta. Jinim opa. Sen kessang men qanday qilaman jinim bolam? Bir iloji bo'lib qoladi unda qilmagin. Jinim opa o'zingiz ko'ryapsizku. Bizga uqtimay bag'oqlar taqib bo'pti. Qalbimiz ne ketdi? Nima? Odil. Sizlar to'y qilish qo'shilmabsizlar? Albatta qo'shilmaymiz-da. Sizlar qo'shilmasang nimada bog' taqtidi? Opa, bu bag'oqlarni zoti qanday qilamiz? Jinim bolam bag'aq taqib vaqtni versin. Men bu to'yni qat'iy buzaman. Ha, men sening deganingni olib berma bo'ldi. Sen xotirjam bo'g'in. Bola, sen ko'nglingni buzma. Her bela ko'rsam ko'rmayki, bunda to'yni qat'iy buzib o'tibman. Ha, zoti buzamiz. Sayınka, agar sizlarni to'y qilish qo'shilmasanglar, biz berib bu ahvolni tashkiliga ma'lum qilaylik. Shunday qilinglar. Tashkilinglar, shanjongni izlanglar. Undan boshqa mollachi ham tepinglar. Aysxon mollachi ham o'qidi. Jiringlar. Yo'lsin mollachkam siyos kengashdi. Cho'lingni jo'rang. Olmaz nima ish qilaman, ha? Uyimga yoq tutursa. Hey Saymaqin, men kelaman. Ha. Endi-chi, gap ishimizda qoldi. Ha. İşkimiz mushu bolalarning ishida. Kim tumsak bolalarning tugash kuni shu. Bo'ldi endi. Har bala ko'rsam ko'rmaysizlar. Gunoh qilsangiz qo'ying. Men endi zar soqolini zilmazadi. Berimchiki. Fikam, Aysxon. Men ay raqiqimning hamma bag'oqlarini mang'iz etdim. Ben bu bağaqlarni hammani taqib etdim. Oh. Ay yuraklar endi jar tushdi. Mening ko'nglim endi orom topdi-da, aka. Senin ko'ngling aram tapdi, aram tapdi. Mening ko'nglim tehi vayron. Ne bolla? Ne bo'libdi? Men mavjud odammi yo qo'choqmi? Haykalmi? Menga masalan sen beni bağırtaqsizlar. Voy, mening nima xabarim yo'q. Mening nima xabarim yo'q. Men bu o'y odammi nima? Voy Hamraxon, bu kichik ish, buningga bunchalar chechilib ketmanglar xotin. Voy, bu odam qatorida ko'rmaganlik kichik ishmi? Men deb qo'yay, bu to'g'ri rozi emas. Bu to'g'ri men qat'iy noroziman. Bak, ishkilarni alfaz qolsiqo, bu to'ynichi qilganimiz qilgan. Bu to'yni-chi buzg'irimiz buzgan. He, shundoq. Anlab qo'ysin dadisi, bu to'yni buzg'unimiz buzgan.
Hey xudun! Mana to'yni qilmasak bo'lmaydigan yerga yetdi. Voy dadisi, ma to'yni buzmasak bo'lmaydigan. Ay, Sadraqoy. Açığınlık ayırınlar. Biz yaşlarının nikah erkinlik olup koymasak bulmaydı. Sen neyse? Şunda. Kanunda yaşların nikah erkinliğini teşebbüs kılarsa, biz kaçanımız konuyor dumağımız Ayshan. Neymiş ki ballarımızdan ayağımız bakmaymış sadece. Bakak sadece taklit ettik, koşuksun anlaşmasın. Demiş anlaşmaydı, elbette anlaşıldı. Şunda. Ben sizi gidip koyayım, ben bu toyunu zor narazı buzum ben bu toyunu. Nima? Buzum ben. Nima deysen? Man kasla, bazıgandak mısırla urup düşüm düşemezsin, ursa bir. Öldü galiba orası be. Kızımın yukarı. Öldü çık. Öldü çık. Öldüm çık. Ben size şunun tutkay önümden çıkmam ama. Makul ben öldüm çıkay. Bugünden başlayıp bu bozuğa kadar koymam ve balamla yerim. Başkası kıvaz karşına. Yattı gel, Yat olsun ne oldu? Yat oğlum aytım işte onu kızma yatsılar. Oldu, yat olsam ben yatkınlık kılmam. Kızımı ben üzerime giderçilik kılmam. Bundan sonra ben katliğine narazı. Hey, git de oylatma. Beni de arırsan bir gün külünü alamazsın. Kulağınızın kendini kılınlar. Bundan sonra ben narazı. Şundan. Nime? Kadın Oğlum adet ne? Ne geldi kumanlar, ballarımız itibar kalına. Kadın ne? Çıkma evden. Çıkayım. Ağzımda bakalım bir kep çıkıp şuraya bakalım. De. Ama akıl de. Kulağımı kaypırınlar. Dense. De. Hazır de. Makul. Hazır de. Kulağımı kaypırınlar. Hitinleri ben vermem. Çıkayım evden. İşte biz bozuğa mı desem bak. Hay Ayshan. Vay bozukam. Ne var sormamda canım? Allah. Hitinleri ben verdim ben. Estağfurullah. Afrika. Ayshacha. Baba karşı gidiyor başlar kesemez mi? Ma adil degan ahmoq, ma qiyr loyiqini boshlab ketdi-da axir. Ayshacha. Bayme öldürüşünde Ayshacha gap qilsa meni qo'g'lab etdilar. Men yana keldim. Meni 10 qatim qo'g'lab etsa 10 qatim kelime. Mush masalani hal qilmoqchiga kelishni qat'iy to'xtamayman. Voy baba qilinlar to'xtamamdi. Ayshacha. Hozirgi jamiyat burunqi o'xshamaydi. Nevriga chataman deb joylik qilgan bilan nikoh qonunimizga to'g'ri kelmaydi Ayshacha. Mush qiyr yigitga qizimni bersam, aniki nikoh qonuniga to'g'ri kelganda. Voy xudoyim. Ayshacha Sadranka. Endi yeni nikah tizimi bo'yicha ishlab berishimiz lozim. Kon nikah tizimiga qat'iy qarshi turishimiz kerak. Ya Allah! Mushundoq chiroyli gap bilan o'g'limning kallasini aylantirib ketganda va qirqiz. Voy Faziljon. Men sizni da'vatman. Mekirin. Ayshacha. Ma qizimni sizga bersam mo beray. Voy nima deb juringlar? Ma qizimga to'yliq odak 5-6 ming qo'y pulingiz bormi? Nima deb juriydi ma aya? Nima deydi? Voy jedim opa, nima deyapsiz? Sen jimoatda. Men seni tug'ib cho'ng qilib, xalqning qo'liga bekor tutib qo'ymanmi? Nima deydi? Ey xonim, hojigul akasi, nima akasizlar? Sizning mening o'g'limni takkildirib olsa, to'yliqni sizlar olamlar, biz olamdik. Shuni dema. Voy dada nima deyapsiz? Voy jedim opa. Voy tog'amizning sinab nim bo'ldi. Bu yoq degan hojigul emas. Bizning sinib mudirimiz Maryam muallim bo'ldi. Voy hammacha, bu yoq Faziljon emas, noyimizga yangi dikagan Oshanjon degan kishi bo'ldi, shumi gapmi? Voy jon! Xudoyim. Voy Sen Allah. Meryem. Hakan. Aman sen çok Voy Ashenjon. Hapamiz Ashenjon. Men nima qilashenjon? Xushmas qopda Ayshacha. Xushmas qopda. Meni qilamish sayim. Faziljon soat 11da kelmay desa, men sizni shu Faziljon o'xshaydi qattim emasmi? Hapamiz Ashenjon. Musha Hamroxon degan xotin hojigul keladi desa, mushkamni hojigulmikin deb qattim emasmi? Og'a, opa, dadam bilan
bizni oy ko'yibdi. Men ularga hozircha bizni oyga bormay turinglar. Opam bilan tog'amni alfozbek yomon turib desam, ular yotiga qaytib ketdi. Jinim bolam nima ish Sadiraxon. Yana nima bo'lishdinglar? Ha? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shenjon o'zdirim berdi ekanlar. Ben müjdeyle kersak. Aysxon. Yana nima bo'lishdinglar? Hech narsa yo'q aka. Hech narsa bo'lmadi-ku. Meni bilmaydi-ku da'vatamsizlar. Ko'zlar Shenjon. Soyimoxon bilan Hamroxonni uydan quvib o'tgan bular. Bizni uyda qoldi emasmi? Shunda ish yo'qdimi taqa? Sadiraxon. Makaslar. Men tunugun haqqosonlig'i nima deb nasihat qilgan? Ha? Mening kun bo'yi qilgan nasihatim xuddi sizlarga o'rdak suv yuqmagandek sizlarni yuqmabdi bu. Ha? Sizlar qachonmi adam bo'lmaysiz Aysxon? Ha? Opa, bu yoqqa kelinglar. Maymun xodimcha doktorxonaga olib odam kelibdi. Ishni olib qarab turdi. Aysxon, nima shopda? Kelin maymunam doktorxonaga ketibdi. Unda chaqaroq qasla. Sadiraxon, Xo'sh, bo'ldi. Seni degan cho'ng doktor kellar o'qimabdimi afgan? Kelin maymunam ish qilibdi. Doktorga ketdi emasmi? Ays qachasida hal berib do'stlar. Men kelirdim borman. Aysxon, buluq ishlik, buluq. Yürü. Mollachka, bo'g'a ishladim, to'liq xabar topdimi? albatta xabar topdim qizim. O'zdir bostir, ko'pni ko'rgan bilimli odam. Nima uchun xalqimiz ichida navrin-navriga cho'zilgan ishlar avloddan avlodga joylik bilan saqlanib qoladi. U navriga chetish bo'lsa, uzoq ijtimoiy tarixiy yildizi bor, feodallik koni xoyish. Buning bir manbai burungi zamondagi boy moldorlar o'zlarining mol-mulklariga yot kishilarning mirosxo'r bo'lib qolishidan ansirab, yaqin urug' tuqqanlar ichida qudubaji bo'lishga odatlanib kelgan. Mana biz endi hukumatimizning yangi nikoh tuzumiga yaqindan moslashib, mundaq koni xohishlarni uzil-kesil tugitishga bel bog'lashimiz kerak. Shundaqmi Shenjon? Shundaq. Mollachka. Xo'sh. Hozir o'ldirdek mushtaq mo'tabarlarning rolini joriy qildiradigan payt yetib keldi. To'g'ri mollachka, bu masalada bizning beshimiz haqiqatan ketib qoldi. O'zlar yordam qilmaslari hech ilojini qilolmadik. Shundaq. Bularning ishi mening beshimni bak qatudi. Lekin buni muvofiq hal qiladigan chorim yo'q emas. Mollachka. Xo'sh. Bu ikki oila sizlarga yaqin tuqqan bo'ldi ekan, shunday emasmi? Shundaq Shenjon. Shunlashqa mush masalani o'ldirib topshirsak qanday bo'larki? Nihoyat yaxshi bo'ldi Shenjon. Ma ikki oiladagi ota-onalar bir-birini yomonlab ketib, bu masalani texmi murakkab, texim inchki masalaga aylantirib qo'ydi. Oldi bilan biz ota-onalarni bir atlashtirsak, andikin moballarning qo'yisida kengashilib bo'lsa qanday deysizlar? Qanday kengashamiz? Buningga meningcha bir nozik plan kerak. Nozik plan? Belli.